Salom hammaga. Oxirgi videomda shu tovuqni ko'rsatgandim. Tuxum bostiraman deb tuxum olib keldim. Jersini tuxumidan. 10 ta jersini tuxumidan 5 ta o'zimnikilaridan qo'shdim. Hammasi bo'lib 15 ta qo'ygan edim. Bitta urug'lanmagan chiqdi jersinikidan. Qolganini mana ochib chiqdim. Hozir kecha boshlaganda ochishni, bugun hozir ertalab. Mana jo'ja olib keldim. Bularni sotib oldim. 10 ta qo'shaman hozir oldiga. Joyini o'zgartirganim yo'q. Ochayotgan joyi. Oxirgi jo'jasini ochib oldi hozir. Endi buni qo'shaman. Mana sotib olingan jo'jalar. Hali bularni ajrata olmaydi. O'nta qo'shaman. Hozir suvlarini tayyorlab kelgunimcha ancha bular ham onasiga o'rganib qoladi. Keyin joyini o'zgartiramiz. Joyini o'zgartirganimda ham ko'rsataman sizlarga. Onasini pastga oldim. Endi bu bolachalarni olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ovqatini qo'ydim, asal suv berdim. Onasiga beramiz. Tullash paytida qurq bo'lganda hali patlari o'sib ulgurmadi. Ona bolalar bir-biriga o'rganib bo'ldi. Xudo xolasa endi shularni katta qiladi. Ikkinchi ko'rk bizda yotdi. Bunga hali tuxum qo'yganim yo'q. Kecha yotishni boshladi. Tagida sun'iy tuxumlar bor. Endi bu joyga ko'chiramiz. Sal-pal joyini to'g'irlab kechkiga bostiraman.
Ona tovuqqa begina jo'ja qo'yishda nimaga ahamiyat berishinglarni so'rardim. Tovuq ochib chiqqandan keyin 4 kungacha qo'yish mumkin, lekin agarda tuvog'i o'zini ochgan jo'jalari hammasi qop-qora bo'lib sizlar oq qo'shadigan bo'lsanglar, buni tovuq darrov sezadi. Yokida oq bo'lib hammasi qora qo'shsanglar, o'shanda ham rang ajratadi. Shunda begina sirashi mumkin. Jo'jalarni soni 24 ta bo'ldi. Tagiga hammasi sig'yapti. Bu yog'iga kunlar isib ketadi. Jo'jalarni sovuq qotishidan qo'rqmasak ham bo'ladi. Kech kirdi, tovuq hali ham yotibdi. Tagiga bostiramiz. Kerak emas tuxumlarni olib tashlaymiz. Sun'iy tuxumlarni olib tashladim. Bu yerda tuxumlarni tayyorlab qo'ydim. Tagiga qancha sig'ishini ko'ramiz hozir. Mani kuzatganlar biladi. Tagiga iloji boricha ko'proq qo'yishga harakat qilaman. Chunki tovuq bekorga 3 hafta o'zining energiyasini sarflab 10 ta tuxumga yotmasligi kerak. O'n beshta tuxumni tagiga oldi. Hammasini yopdi. Endi xudo xolasa 21 kundan keyin jo'jalarni kutib qolamiz. Oldingi qurqayotgan joyga o'tkazib qo'ydim. Tepasida qurqamiz. Bularni ichiga olib yotibdi.